Assalomu alaykum Vodilim YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan Vodilimizda joylashgan Dehqonboy ota choyxonasidamiz. Ya'ni ushbu yerda tadbirkorlarimiz tomonidan homiylik asosida kam ta'minlangan oila farzandlariga xatna to'ylarini o'tkazib berishayotganmiz do'stlar. Sizlar bilan hozir ichkaridan yorqinroq tanishib o'tamiz birgalikda albatta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah'ım ağlarını yaratken, sizler bilen bizlerini yaratken, Rabbim'e bir adet hesap kandırsan olan, Peygamberimiz Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu da selamlar olsun. Bugün de okşamaya da hasta öpeyken, tumanımızda öpeyken,
bo'lgan bu tadbirdan Alloh razı bo'lsin. Ajoyib bir tadbir tashkil qilindi. Mustaqil O'zbekistonimizni 32 yilligi munosabati bilan yangi O'zbekistonda yangicha yashash tarzi shiori ostida mana bu kitob mahalla fuqarolar yig'inida tadbir bo'lyapti. Ushbu tadbirning asosiy sababchilarimiz shu mahallada voyaga yetgan fuqarolardan bo'lgan ikki nafar bolajonlarimizga bugun sunnat to'yi munosabati bilan to'y qilib kelishyapti. Bu to'yni tashkil qilgan tuman hokimimizga tashkillaganman. Mahalla fuqarolar raisi Abdulboriyga, bu ishlarda jonkuyarlik qilib yugurib kelgan Zamirohonga va mahalla faollari, Oqila ayollar harakati, tadbirkorlar, targ'ibotchilar guruhi, hamma faol ayollarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugun Dilkusho mahalla fuqarolari yig'ini tumanimizda eng faol mahalla fuqarolar yig'ini hisobida turadi. Endi men o'ylardim, shu yangi bugungi kunda bayramda tilak qilaman. Shu fuqarolar yig'ini faoliyati ishlari viloyatga taqdim qilsak, viloyatda birinchilar o'rinda tumanimizning nomidan shu mahalla fuqarolari chiqishi kerak. Iloyim, shu mahalla fuqarolari yig'inini ishi nima uchun ko'rmadi? Aholi inoqsida. Bu narsa aholining inoqligiga bog'liq. Bu narsa bitta mahallani faoli yoki bo'lmasa raisini qo'lidangina kelmaydi. Bu narsa mahallani jipsligi, mahallani o'rtasida bo'layotgan bir biriga mehr oqibat orqasida mana shunaqangi mahallada ahillik ro'yobga chiqadi. Men tilardim bu to'y bolalarimizni Alloh panohida asrasin. Katta yigit bo'lsin. Mana shunaqangi mana hozir ehson qilib chiroyli bir to'ylarni tashkil qilib berilyapti ekan, bu yigitlarimiz jamiyatimizda kerakli yetuk insonlar bo'lib tarbiya topishsin-da va jamiyatimizda bu bolalar ehsonchi bolalar bo'lishligini Allohdan so'rab qolamiz. Iloyim, qaysi yurtda keksalari e'zozlangan bo'lsa, keksalari hurmatda bo'lsa, yoshlariga izzatda, mehr muhabbatda bo'ladigan bo'lsa, bu o'lkani farzandlari albatta juda bir mehribon, jamiyatga foydasi tegadigan bir ijobiy holatdagi farzandlar bo'ladi. Iloyim, men tilardim bu farzandlarimiz Imom Buxoriyning o'rinlarini bossin. Iloyim, Abu Rayhon Beruniyni singari jamiyatdagi haqiqiy manfaatli yigitlar bo'lsin. Iloyim, bularni baxtiga onalari sog'-salomat, ota-onalari sog'-salomat bo'lsin. Qarindosh urug'lari, mana shu mahalla bu bolalarda yana bir necha yillardan keyin maktabni bitirib, sovg'alarni olib, O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib, musobaqalarda qatnashib, musobaqalarda birinchi o'rinda olib, mana Tinchlik mahalla fuqarolar yig'inisidan bitta qizimiz chempion bo'lib keldi. Mana shunaqangi qilib mahallani nomini butun O'zbekistonga, butun olamga taratadigan yigitlar bo'lsin. Iloyim, bu ishlar tarbiyalagan, tashkillagan hammalarimizga Musulmonlar idorasi, O'zbekiston Musulmonlar idorasi vakilligi nomidan va o'zimizning nomimizdan, ota-onalar nomidan hamma tashkillagan bu xayrli ishlarga, tashkilotchilariga Allohning rahmati, fazl barakoti yog'olsin. Ishlarida rivoj, kasb-ikorlariga barakot, xonadonlariga fayzi barakotlar bo'lsin. Ushbu anjumanga yig'ilgan barchalaringizlar yaxshi bir holatda o'tyapti bu bayramimiz. Hammangizga Alloh taolo xonadoningizga bayramlar, yaxshi kunlarni Alloh nasib qilsin. Eng avvalo yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimizni boshlagan bu xayrli ishlarga hammamiz labbay deb javob beraylik. Prezidentimiz yonida har bir ishda qanot bo'ladigan bo'lsak, 32 yilda respublikamiz shu darajada ko'tarilibdi. Yana bir 20 yildan keyin butun olamda bizning O'zbekistonimiz birinchi o'rinda. Bu ish uchun biz hammamiz prezident yoniga kirishimiz kerak, chaqirilgan labbay deyishimiz kerak.
İlahim, bana 32 yılını nişanla yapız. O'tgan yili 31 yılını nişanla geldik. Yana yıllarda yana, çiroyli holatlarda uchrashdik. Hammamizga Alloh taolo nasib etsin. Hammasi xonadoningizga tinchlik, omonlik, eng asosiysi xotira jamlik, dil beg'amlikda, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Toy pullariga qojona sovg'alar bor ekan. Qabul qilasizlar. Bak qara var o'rlar. Prosta kalonkiga yaqin bormanglar deyapti. Chilla varadi. Yangi O'zbekiston uchun shiori bilan o'tkazilayotgan ushbu tadbirda tabriklash baxtiga muyassar bo'lganligimdan xursandman. Mana Turkiston mahalla fuqarolar yig'ini haqida so'z yuritadigan bo'lsak,
mana shu Dilkusho mahalla fuqarolar yig'inida kim rais bo'lib ishlagan bo'lsa, hammalari sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz, sizlarning ittifoqliklaringiz, sizlarda bu hamjihat bo'lib mehnat qilishlaringiz tufayli mana shu mahallaning raisi, xotin-qizlar faoli, xullas mana shu beshlik jamoasi doim tuman hokimligining hurmatida bo'lgan. Albatta bunda mana shu mahallada yashayotgan aholining bir-birini qo'llab-quvvatlashligi, jips bo'lib mehnat qilishligi, farzandlar tarbiyasiga e'tibor qaratishi, tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlashi, maktab hududidagi bog'cha bormi, maktab bormi, ular bilan birgalikda hamkorlikda ishlashliklarining mevasi deb bilamiz. Abduboriy mana ajoyib yigit, Halimov Abduboriy, Zamirxon bizni mana shu tuman hokimligining eng namunali xotin-qizlar faoli hisoblanadi. Shunday mahallada ishlayotganligidan o'zi faxrlanadi. Mana jajji Asadbek, Asirbek farzandlarimizni bugun to'ylari bo'layotgan ekan. Bu ham bo'lsa bitta mahallaning mana shu mahalladagi shunday ajoyib oilalarga e'tiborsiz qaramaganligining boisidir. Kuni kecha prezidentimiz video selektorda mahalla, maktab hamkorligi, o'qituvchilarimiz oldiga mahalla bilan birgalikda ishlash vazifasini juddayam bir o'rinli qilib belgilab berishdi. Mana bugun mana shu bayramda buning isboti bo'lib turibdi. Bolajonlarni o'ynashini qaranglar, mazza qilib, xuddi haqiqiy xonadonda to'y bo'lyapti. Jajji bolajonlarimizga ham uzoq umr, yaxshi o'qib, oqil farzand bo'lishliklarini tilab qolamiz. Ota-onalari sog' bo'lsin ularning vaqtlariga. Mahalla sog' bo'lsin, mahallalaring tinch bo'lsin. Bundan-da yuksak respublika darajasida eng namunali mahalla bo'lishlaringni tilakdoshimiz. Yana bir bor mustaqillik bayramlaringiz muborak bo'lsin. Endi agar ijozat bersalaring, bizi partiyamizni markaziy kengashi Ulug'bek Ilyasovich Inoyatov mana shu mahalla raisiga hamda xotin-qizlar faoliga o'zlarining bayram qutlovlarini jo'natishga ijozat bersalaring topshirib qo'ysak, o'qing men. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi faoliyatini rivojlantirish, dasturiy maqsadlari mazmun mohiyatini keng targ'ib etish, g'oyalarini ommalashtirish va hayotga tatbiq qilishga qo'shgan munosib hissasi, tashabbuskorligi va faolligi hamda partiya hayotidagi faol ishtiroki uchun Dilkusho mahalla fuqarolar yig'ini xotin-qizlar faoli Nishon va Zamira Bozorovna faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Markaziy kengash raisi Inoyatov. Xuddi shunday faxriy yorliq bilan Dilkusho mahalla fuqarolar yig'ini raisi Halimov Abduboriy Abdumalikovich taqdirlanadi. Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu xonadonga aytsak bolaga bo'lmaydi, chunki bugun ajoyib bir mustaqilligimizning 32 yilligi bayram munosabati bilan hamda shu mahalladagi ikki nafar voyaga yetmaganlarimizni xatna to'yi bilan yig'ilgan ekanmiz. Barcha-barchangizni butun Farg'ona tuman hokimligi nomidan mustaqilligimizni 32 yillik bayrami bilan xatna to'ylaring bilan tabriklaymiz. O'zimizlarimiz sovg'amiz bor. Bunaqa chiroyli bayramlar faqatgina tinch, osuda yurtga yarashadi. Bayramlaring muborak bo'lsin. Bolajonlar uchun albatta bu sovg'a. Sog' bo'ling. To'y bolajonlar, katta yigit bo'linglar. Mana shu davrani baribir bolalar to'yda ham qizitadigan, tadbirda ham qizitadigan bolajonlar. Shuning uchun agar mahalla homiylari shu bolajonlarimiz uchun juda chiroyli sovg'alar tayyorlashibdi. Adashmasam o'quv qurollari, eng qimmatbaho o'quv qurollari sizlar uchun. Qaysi ko'chada? Pahlavonlar ko'chasining lobar qizlariga qani kela qalinglar. Jamon
Binası buluşmadı. Yana bir bor rahmat. Dırçı mahalle kollarına rahmat. Hambaların sok buruyla. Hambaların maştuhunu şükürsüler. Mena Firzuhan'da kollarına sok salamandik diliyem. Bula baktığı Firzuhanların sok buluşu. Lohum katta idik buluşu. Sizlerge arzıma sokaları bırakın. Merhamet. Rahmat, selam olsun. Rahmat. Şu iki bolanı kutlaştım. Hem de sizlerin bayramını tebrik kutlaştım. Şahzad Bey'e merhaba Şahzad Bey. Allah'a emanet olun. Şu köşemdeki gelen aziz mehmanlar, şükürler. Hem de en iyi keyfiyet dileğimiz. Toy bollarımızın kötü yiğitler olsun ilahiyem. Devletimiz yine hastaya yine yakışık insanlar bulursun. Az yine koşuklarımız bilen keyfetlerini götürüp geçişe hareket kılalım. Salamet bulurlar ilahiyem. Stoykamız yok eken de Özbekçesi yakılış nakılış ettirişlerdi. Hayatta bilmesin. Dertlerim gel, dermanım ağır. Siz varsa görmedim ağır. Ben korkumda mehreban ağır. Kızlar, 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 kız
Thank you.
Homiylar tomonidan Dilshod mahalla fuqarolari yig'ilgan farzandlariga, mahalla aholisi bolalariga sovg'a salomlar topshirilyapti aziz do'stlar. Mana Avnoddan boshchiligida. Qaray. Chiroyli qilib sotirasan. Ko'rib turganingizdek, yana sovg'alar kelar ekan va yana hech qaysi bola sovg'asiz qolmas ekan aziz do'stlar. Ma'lum bir sabablarga ko'ra ushbu joyda hozir biz tasvirlarimizni yakunlashga majburmiz, chunki boshqa bir tadbirlar ham bor. Aziz do'stlar, bizdan yiroqlashmaysizlar, Vodilim YouTube kanali sizlar bilan bo'ldi. Oz fursatda bo'lsa ham yangilikdan olib chiqqanimizdan xursandmiz. Like, podpiskalarni ayamanglar. Rag'batlantirish bu yaxshi narsa. O'zingizlarni ehtiyot qilasizlar aziz do'stlar. Dehqon ota choyxonasi ma'muriyatiga ham alohida tashakkurlarimizni bildirib qolamiz. Ha, kelinim
Mana ovozi ozgina bo'lsa ham sahna ko'rinishini yonlashtirishdi. Sahnalashtirishdi. Bir gayri tomosha qilamiz. Ikki katodimda omiq duo qilaylik. Yaxshilik kelgin. Alloh topganingga baraka bersin. Soqol mo'ylilarga ham e'tibor bersin. Qozon qorasini surkashib. Endi mana yana kelaman. Qani endi bu bitta choy ham olib kelmaydi. Bir choy kelguncha bir kun o'tadi. O'tiraman choy ichmasdan. Ajo choy keldim. Bo'pti, choy ham keldi mana. Endi piyola qancha keladi? Pullaringdan qanchasini qara. Bu qaysi? Mendan bilmayman. Voy, dvin choyni qara. Uncha choy ko'p. Olding, bu bolamni topganini so'rib olasan. Buna qada. Voy, qanaqa kelin bo'lding? Qanaqa kelin bo'lding? Voy, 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 voy. Bu kelinni qo'lidan choy ichsam qiyin. Non poli ham yo'q buni. Non ham aytaman keyin olib keladi. Bilmayman. Ovqat kim qo'yoringlar? Voy, otki, noning ham qaytib yotibdimi, Abdullar? Eshik taqillayapti. Kimdir keldi. Nechta eshikni sekondingiz kelmaydi? Uzib kechirasiz. Men so'rashni ham bilmaysiz, sumkani olishni ham bilmaysiz, oyimga yaxshi qarab o'tiribsiz ish qilib. Oyim qaytib keldilar, mehmonxonadalar. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Uzr keldim, hoy, sen keldin endi choy ichamiz. Ha, choy ichamiz, ketib. Ovqat qilmadik, ovqat yo'q. Endi choy keldi, ovqatga hali bor. Yo'q, qachon kelyapsiz? Qo'lni ochib qoldi. Qara qizim, choyni, choyni so'ganini qara, buni ko'rdingmi? Keni topganimi? Sovurib tashayapti bu kelin. Akamni topgan, sovurib tashaydi. Bu kelinimiz qattanan shu kelin bo'lgan, to'ychan. Qattanan topgan ekan, akin shuni. Ajoyib, chiqqanamasdan qilganini qo'yib kelaman. Kel, olib kelasan-da endi. O'qishdan kelayotganimda ajon Zamir opani kelinini ko'rmaysizmi? Bir qo'lida bola turib, eshigini supurib yuribdi. Bu kelini 10 kunda zo'rg'a shipiradi, deb yashaydi. Ishqilishni bilmaydi, onasi bunga o'rgatmagan. Hamma narsa qizim onada, hamma narsa kelinni onasida. O'rgatmagan. Kiring. Voy, bu qatqara yo'ndida vaqti yo'q. Qaytingga keling, kinoya. Qala qovqat qildi. Qala qovqat qildi. Nima balolar? Ketdi. Qara. Kimcha ham bu qala qovqat qildi. Qovqatini o'zi bilib bo'lmaydi-yu. Nima? Voy, xudo nima qilding? Nima bo'ldi? Nima ovqat qilgansan? Qanaqa ovqat qildingiz kelinoyi? Shunchalik ham bizni to'ldirmoqchimisiz? Shunaqa ovqat berib? Boring ko'zga ko'rinmay boshqa ovqat qilib keling. Oyim och o'tiradimi? Kuniga qolmaylik kelinga. Qizim o'zing bir shirin qilib tayyor. Ana o'zi ishi taqillatib o'g'li kiryapti ekan. Men aytib beray o'rinchaga.
qilindi qilgan hunarlarini. O'g'ling indalmaydi bu xotiniga, oyijon. Canlı tarzda sındırıldı, kurgan bu silah, ahamet verdiğin bu silah. Qo'shnijon,
bu hamma ibrat berişam, dop berişam, tarbiya berişam o'zimizdan qo'shni jon. Kelinizni dop soq qilasiz ham. Ana mana deb ishini ham qilgan ishini ham topolmay qoladilar. O'shancha mayli yomonlaveramiz, yomonlaveramiz bu kelinlarimizni. Lekin bularni biz yomon ko'rib qolatda qo'shni jon. Ha, yomon ko'ramiz. Ana yomon ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zafaraqa, Adolat xonjona, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qizingizlar? Mana mahallalarda yuribmiz. Hozir qoronimlar xatlov qilib yuribmiz. Onajonlar, avvalambor sizlardan bitta iltimosim. Xonadonlaring tinchmi? Kelin bolalarimiz tinchmi? Men uchun eng namunali, eng zirrak, boshqalarga fidoi inson sizlarsizlar. Shuning uchun Dilbarapa sizni, Adolat opa sizni shaddaligingiz bilib kirdim. Sizlar Oqila ayollar harakatining a'zolarisizlar. Sizlar mahallaning eng namunali oilasisizlar. Sizlar boshqalarga o'rnaksizlar. Ertadan men bilan birga yurib, har bir xonadonda yurib, qaynonalarning vazifalari, kelinlarning vazifalari, qaynona qaynamasa kelin aynimaydi degan narsalar bor. Kelinlarimizga salomjon sarishtalikni, qaynonalarni qana qilib hurmat qilishni, qaynonalarimizga birovni farzandlariga ozor bermasligini, agar ozor bersa, onalarni voliga qolishlari haqida birgalikda targ'ibot qilib yuramiz. Maylimi? Ertaga sizlarni kutaman. Butun targ'ibotchi guruhlari mahallada yuramiz. Rahmat. Mana Zamiraxon chiroyli so'zlar gapirdilar. Bu gaplar so'zlardan biz o'zimizga chiroyli xulosalar chiqarmalar. Hojona mahallada eng ibratli xonadon bo'lib, mana kelin qizlarimizga chiroyli gaplar gapirib, chiroyli ishlaridan o'yan topmaslikka harakat qilamiz. Hojona kechiring. Endi biz mahallada eng namunali oila bo'lamiz. Men seni kechirdim qizim. Endi hamma ishlaringni bilib, opangni, xo'jayinni, hammamizni hurmat qiladigan yaxshi kelin bo'lgin. Oyog'ingdan o't chaqnasin. Men seni yaxshi ko'raman qizim. Haydamayman seni qizim. Endi sen ham beni kechirasan. Men ham seni kechiraman. Shunday qilib biz mahallada namunali oila bo'lib hammaga o'rnak bo'lamiz deb umid qilamiz. Albatta bu sahna ko'rinishida biz haqiqatan ham mahallada bitta kelinim bor. Xudoga shukr, hali samarga borganimiz yo'q. Men hammani shunaqa yaxshi oila bo'lib, yaxshi qaynona, kelin bo'lib, intiqom va oqibatli bo'lib ishlarimizni hammadan so'rayman. Zamiraxon rahmat. Shunaqa nimalar bo'lib tursa, mahallamiz o'zi bizi mahallamizda o'man yomon qaynona yo'q. Yo'q deb o'ylaymiz. Yomon qaynona yo'q. Bo'lmasin ham. Xudo xolasa hali mana aytib o'tishdi. Nimadan hokimiyatdan kelganlar biz mahallamiz Dilkishon mahallasi tumanda birinchi o'rinda. Hajimga qarshimiz. Biz azimga qarshimiz. Kelinoyiman ham kechiraman. Yoshga chiqib qo'ydim, yoshga qo'ydim. Yoshga qo'ydim. Men sizni kechirganman. Unaqa deming. Yuringlar endi bayramga boramiz hammamiz. Mana aziz do'stlar, kichik bo'lsa-da o'rnak bo'ladigan sahna ko'rinishini barchamiz birgalikda ko'rdik. Biz bu sahnamizda davom boramiz. Bu sahna ko'rinishimizdan xulosa chiqar. Xulosa chiqardilar endi bo'ylayman. Hammalari bunaqa janjal bo'lmasdi. Biz yetim qolmasligimizni istaymiz. Biz to'liq oilada yashashga haqlimiz. Hammalaringga rahmat.